Bo'ydoq bo'lsang ham qiyin-da. Onangning uylar uchaman desam ishonmadimi butun qishloq? Men uchaman! Men sizga necha marta aytdim, aeroportga ucholmaysiz deb. O'zi uchadigan vaqtingiz ham kelib qolgan bo'lsa. Ha, jicha shamol to'xtab qoldi-da. Ha, qo'y yog'iga o'xshaysiz. Bitta qiz topgan mashinaga sovchilikka borib kelaylik. Ha, yur, yur, yur. Kelinglar. Xo'p, sizda bir dumbil, sumbil bor ekan. O'shanga eshigingizni shipirgani keldik. Erkak ish qiladigan ishni qilaylik. Big'illatib qolma, indamay o'tir. Sovchilikka keldik. Kuyov bola qayerda ishlaydi? Qayda ishlashni bilmayman-u. Bu onang emgirdi miyasi zo'r ishlaydi ona. Uyalma, erkak kishisan. Uy joyi bormi? Yaqinda Xonsaroyda Ramazon tuhfasi bo'lyapti. O'shanda har bitta loyiha uchun 25% gacha chegirma bo'lyapti. Ana shu uydan bittasini big'illatib qo'ygan ota o'g'il. Maqtashmasi xuda, kuyov bola juda farosatli. Farosati vij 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 qilib turadi. Endi mol sotsa aybini aytib sot deyishadi. Qizim ozgina eshitmaydi. Napas olsa bo'ldi-da, to'g'ri, Marapoy aka. O'zingni bos. Chaqiring chiqani ko'raylikchi. Qizim choy olib kel. Qizim! Aytdimi eshitmaydi deb. Ha, bo'ldi, tog'a qiynalmang, o'zim chaqiraman. Ko'zim chiq, ko'z qani, ko'z qani. Bosmang, bosmang, bosmang. Qani ko'z, Qani, ko'z qani, qani. to'xtang. Bitta ko'rib olaylar. Ha, so'rintaydi ekan. Mishig'i yeb ketmasin. Qarang, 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 qarang. Ambulatoriyaga admin qilgim keladi. Ya tomda buchoy paydo bo'lib qolyapti. Qo'shni chekib otyaptimi deyman-da. Qattu ye, qattu ye. Ya o'zimiz tarafdan tushyaptimi buchoy? O'g'il bola qalaysiz? Yaxshi dada. Shu sigaret chekaman, tomoqlarim balg'am bo'lib ketaveryapti-da. Nima qilsam bo'ladi? Sigaret almashtiring. Hozir bunday qirsilab chakadiganlar bor, shunaqadan chaking. Tomda tursam buchoq ko'payib ketibdi. Bunday qarasam siz chekyapsiz. Hijolat oldim, meni o'g'lim emas dedim, yoqalarimni tishlab g'alati bo'ldim. Bunday qarasam quyib qo'ygandek sizda jinni. O'g'il bola keling, jazo turlari. Bu Kaltak X Max deyiladi, ajoyib jazo turlari. Bu Qalampir Pro. Undan ham zo'rlari bor. Mana Vazelin Kalish, ya'ni Vazelin Kalish Pro Max. Qaysi birini tanlaysiz o'g'il bola? Dada, kechiring, boshqa qaytib chakmayman. Agar yana bir marta chekadigan bo'lsak, ko'rinmadimi? Keyingi safar ko'rinadi. Qo'rqmasin o'g'il bola. Qo'rqitib yubordingiz dada, sigaret chekmayapman. Sigaret chekmayapsan, meni yosh bola qilyapsan, yosh bola ko'ryapsan, machishki ko'rib yuboryapsan, to'g'rimi? Sigaret tashlab nosga o'tdingmi? Hayvon ichingga tuflamay o'lgur. Ha? Tez aytish aytaman. Tuti tagida itni rasmi dechi. Tuti tagida itni rasmi. Ha, ketdik.